Bu Belarus qishlog'idagi oddiy lo'li oilasi. Rozanna 10 yoshda. U onasi Annaga o'qishni o'rgatyapti. O'rganish sekin bo'lyapti. Oyi, men senga o'rgatmayman. Sen baribir eslab qola olmaysan. Ularga doim onangiz savodsiz. Onangizga qarang. U na o'qishni, va na yozishni biladi. Onangiz biror yerga borib ishlab odam bo'la olmaydi deyman. Ularning hayoti menikidan yaxshiroq bo'lishini xohlayman. Chunki mening hayotimda hech narsa yo'q. Anna va bolalari uning mavsumiy dehqonchilik ishlari orqali kun ko'radi. Turmushga erta chiqdim. Katta qizimni tuqqach, unga qarab o'tirishimga to'g'ri keldi. Bolam bo'lmaganida ham maktabga bora olmasdim. Chunki hujjatim yo'q edi. Uni menga hech kim to'g'irlab bermagan. Katta bo'lganimdan so'ng, bolalarim menga o'xshab yurmasligi kerakligini tushunganimdan keyin, hujjatlarimni to'g'irladim. Yana bir Belarus qishlog'i va lo'lilar jamoasi. Oldingi qahramonimizga o'xshash farzandli ona oilasi. Bu lo'li qizning orzulari yuksak. U nemischa o'rganyapti. Ixissa Masha. Mening ismim Masha deb tarjima qilinadi. Tarjimon bo'lishni istayman. Bolalarim qattiq o'qishadi, chunki menga o'xshab ishlashni istashmaydi. Natalya novoyxonada farrosh bo'lib ishlaydi. U non pishirishni yaxshi ko'radi. Hozir hamma narsa internetda bor. Dunyoni taniy boshlashdi. Nima qilish, qanday qilish mumkinligini o'rgana boshlashdi. Natalya nonvoy bo'lishni istaydi. Qizi unga yordamlashadi. Men o'qishga qaror qildim. Ham o'qib, ham ishlayman. Albatta kichik muammo bor. Ayniqsa sanashda. Ammo qizlar yordam berishadi. Shuning uchun hammasi yaxshi bo'lyapti. Ammo Annaning farzandlari pandemiya sabab maktabga bormayapti. Ularda masofadan o'qish uchun kompyuter ham yo'q. Koronavirus sabab oyim ariza yozib bizni maktabdan chiqarib oldi. Xafa bo'lib qaytdik. Masha omadliroq. Onasining qurbi yetgani uchun u o'qishini davom ettirmoqda. Darsimni qilayotganda ularni rasmga tushirib o'qituvchimga yuborishim kerak. U ko'rib baho qo'yadi. Masha noutbukidan faxrlanadi, tarjimon bo'lishni orzu qiladi va nihoyat u oliygohga kirishni istaydi. Biroq ayni damda 100 tadan faqat bir nafar lo'li qiz o'qishga kira oladi.